davriy sistema va davriy qonun 66 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 67 test ruscha to'plam bo'yicha demak element a izotopi massasi a bo'lgan zaryadi Z bo'lgan izotopi parchalanganda demak uran hosil bo'lgan 231. izotopi uranni davriy sistemaga qarab uranni tartib raqamiga qarab qo'yamiz 92 berdi mana demak 92 uran va alfa zarracha soni koeffitsiyenti noma'lum ikkiyu 4 plyus betta minus yonida koeffitsiyenti yo'q bu 1 degani plus 5 ta demak neytron nolu bir yadro reaksiyasiga binoan to'rtyu oltmish ikki uran hosil bo'lgan da element tarkibidagi barcha zarrachalar soni 0 56 olti n -A. bu NA 1 bir moldagi zarachalar soni o'sha uchun buni mol deb yozib qo'ysangiz ham bo'ladi ya'ni 6.02 nol ikki darajasi yigirma uch soni 0.56 ellik olti molga kamaydi element tarkibidagi barcha zarrachalar soni 0.56 ellik olti molga kamaydi ning qiymatini aniqlang deyapti ya'ni mana buni topish kerak Xo'p. to'rtu oltmish ikki grammidan nol ellik kamaysa agar 231 dan qancha birdan qanchaga kamayadi ikki yuz o'ttiz kamayadi buni hisoblaymiz bu yerdan chiqadi demak 28. sakkiz barcha zarrachalar soni 28 ga kamaydi degani bu elektron plus proton plus neytronlar soni 28 ga kamaydi degan. ho'p proton plyus neytronni massaga tengligini bilamiz massaga tengligini bilamiz va elektronni ham qo'shib qo'ysak agar shunga barcha zarrachalar soni chiqadi demak massani kamaygani va tar, pastidagi tartib raqami elektronga tengku mana s tartib raqamini kamaygani yigirma e sakkizga teng bo'lishi kerak deb tushunsak bo'ladi ya'ni qarang mana bu yadro reaksiyasida yadro reaksiyasida aga teng bo'lishi kerak mana bu yerdagi hamma zarrachalarni massalari yig'indisi ya'ni reaksiyani chap tomondagi massalar o'ng tomondagi massalarga teng bo'lishi kerak massalar tengligi va zaryadlar teng bo'lishi kerak reaksiyani chap tomondagi va o'ng tomondagi zaryadlar yig'indisi teng bo'lishi kerak va neytronlar yig'indisi ham teng bo'lishi kerak agar massadan zaryadni ayiradigan bo'lsak neytron chiqadiku demak massa teng bo'lsa zaryad teng bo'lsa neytron ham teng bo'ladi degani mana shu uchta narsa teng bo'lishi kerak endi bu yerda 28 ga kamaygan bo'lsa teng bo'lishi uchun urandagi barcha zarrachalarga mana bu mana bu yerdagi barcha zarrachalarni qo'shsam bunga teng bo'lish kerak to'g'rimi demak bu yerdagi barcha zarrachalar 28 bo'lmasa agar uran bundan 28 sakkiztaga kamligini bilamizku bu yerdagi barcha zarrachalar 28 bo'lsa 28 ni qo'shsam teng bo'ladi demak mana bu yerdagi alfa zarracha beta va neytron 28 bo'lishi kerak ho'p endi har bitta zarrachani umumiy zarrachalar sonini topib chiqamiz ya'ni har bitta zarrachani ichidagi elektron proton neytron ya'ni elektron proton neytronni topish uchun tepadagi massaga elektronni qo'shib ketaveramiz demak alfa zarracha uchun hisoblaydigan bo'lsam 2 ikkini qo'shishim kerak olti bo'ladi alfa zarrachada betta uchun hisoblaydigan bo'lsam ga qo'shishim kerak -1 birni bu yerda -1 bir bo'ladi bettada ho'p endi 0 nolga qo'shadigan bo'lsam 1 ni bu 1 chiqadi barcha zarrachalar soni neytron uchun alfa zarracha ksta 6 ko'paytirilgan x betta bitta demak -1 1 ga ko'paytirsam ham baribir A bu esa 5 beshta demak 5. hammasini qo'shaman endi 6 x 1 5 plyus besh barobar yigirma sakkizga minus birni qo'shish qilib o'tkazaman bu yerga demak